Ey yo, hammaga assalomu alaykum, o'rtoqlar. Mana TJ Pro degan o'rtog'imiz, TJ Pro degan o'rtog'imiz YouTube kanalimga kommentariyasida IDsini tashlab ketibdi. IDsini hozir ko'rsataman. Akkauntni ko'rib turganlaringdek uncha zo'r emas. Im old yozib qo'yibdi. Ko'rib turganlaringdek uncha zo'r emas. Shuning uchun ularga алмаз im qolgandi. Mana 60 165 ta. Hozir ularga o'zimga yoqqan mana bu qora ko'zni tashlab yuboramiz, o'rtoqlar. Mendan sizga sovg'a. Mana yozib yubordik. Xullas, sizga mana shu подарка. Xo'sh, bir toqib ko'ringchi. O, ana нормальный turdi. Xo'sh, sizga yoqdimi? Evet do'stlar, hammaga salom. Men Asiya Tadbirkor. Sizga katta rahmat, bugun sizdan roziman. Yana mahalliy ko'proq qo'yib turing, iltimos. Sizga katta rahmat. Xo'sh, hammaga bo'pti, xayr bo'lmasam, ko'p kishilarga mana shunday, kimga mana shunday алмаз lar kerak bo'l, narsalar tashlab berak bo'lsa, sizlar ham videoimga obuna bilan laykni bosib qo'ying va mana shu kommentariyalarga yozib IDingizni tashlab keting. Holi yana bir bola bor, o'shanga ham алмаз ini tashlab berishim kerak, sovg'asini. Bo'lmasam hammaga bo'pti, xayr, o'rtoqlar.